Honor 405G Gold rangda 12 ga 512 talik 360. S21 dual sim kartali chegirma narxda 210 ga. Note 14S chegirma narxda 165, 8 ga 256 lik. Note 7 Pro maxsus chegirma narxda 6 ga 128 talik 83, 123 dollar evaziga. Note 13 full box holatda. Honor 90 Lite 150 dollarga, 8 dollarga родной A21 Press Plus 6 ga 256 lik 115, официальный o'tgan 180 ga S15. S24 ni sizga bugun 500 ga emas, 470 ga. 24 Plusni 256 lisi 530, lekin bu 512 talik 515 dollar ham emas, 510 ga qilib berishga tayyorman. 240 dollarlik Note 20 ni 215 ga qilib beraman. Islomiy Green eng yangi 21 Plus eng arzon narxda, 270 sotilayotgan telefon 250 qilib beriladi. S23 ni bunaqa atrof полный cellophane holatdagisi 100 tada bitta bo'ladi, 380 dollar. S20 Plus S20 dan arzon narxda, 215 dollarga. S20 230 sotilyapti yangidek holatda. A23 dual sim kartali yoqimli model, atiga 100 dollar, 112 dollarga A24. S21 230 dollar.